Ben de likekeler. Sabır tilimen. Rahmet. Rahmet. Hüküm, sen bilen yapışırken yapım bağırdı. Avalan bar ki maşinalar marab olsun. Rahmet. Yenge aldın mı değil mi ana? Yenge mes, yenge rak. Yende ki bolar iş buldu. Sıkıl genden fayda yok. Bir ağa faydalı muhim işlerini oylaşmamız gerek. Hammamiz omonatmiz. Aka, muhim narsa qoldimi? Dadamdan keyin nima ham muhim bo'lardi? Qoldi albatta. Hozir men ham uyga ketishim kerak. O'tirib turyongizgina. Bir to'la pullarni ham olib ketmoqchi edim. Qanaqa pullar? Endi shularni olib chiqib bersang, men olib ketardim. Puldan meni xabarim yo'q. Qanaqa pul aka, esiz joydami? Qaysi pulni gapiryapsiz? Dadam mendan olgan pullarni aytyapman. Senda bo'lsa kerak har holda. To'g'risi aka, men bilmadim. 70 ga kirgan odam kafaniga solib olib ketmaydi-yu nariy dunyoga. Aka, pastroq gapiring, odamlar eshityapti. Shunaqa o'g'illar ham bor. Nimasini aytasiz? Gapirganning foydasi yo'q. Aka, siz nima haqida gapiryapsiz bilmadim. Agar pul bo'lganda olib chiqib berardim-u? Meni xabarim yo'q ekan. Agar meni xabarim bo'lganda ham hozir shu narsani so'rashingiz shartmidi? Aka, shuncha odam qarab turibdi. Ukam, o pullarni sen bilasanmi? Men yig'ib yurgan pullarim, dadamga berib qo'yganman. Nimaga yo'q deysan? Tavba kıldım. Matem, bir gün buladı, 10 gün bu mıydı? Hop. Ne miyendi, matem deyip, ben pullarımla vazgeçişim gereği mi? Ab çık bir buldu, kutulasan. Şu günde en pul talaşacak. Hay hay, ne ma bu? Sekerok, ne ma bol yaptı? Opa, özümüz yaplaş olaylık. Ne ma ne özlerin yaplaşesler? Sal ovozingizni pastroq qilib gaplashsanglar bo'lmaydimi? Endi akam ozgina qizishib ketdilar-da. Opa. Xullas. Men dadamga berib qo'ygan pullarim bor edi. Voy. Hozir ukamdan so'rasam, men bilmayman. Meni xabarim yo'q deyapti. A shuni kechikmay gaplashsak bo'ladi-yu, hozir shartmi aka? Uka, senim hozir so'rashing shartmi shu pulni? Shart, opa. Shart. Issig'ida olmasam, keyin bo'lmasam, men olmadim deb turvasa, men nima qilaman? O'sha puling topiladi-ku. Bu yerda dadam o'lgan. Sen o'ylayotgan narsangni qara-yu. Ular hali ko'p tortishadi shekilli. Şu azada ko'nglingiz sig'yaptimi? Aka. Ey. Bo'ldi, jahldan tushing. Ertaga gaplashaylik. O'tsin. Marakalar. Gaplashamiz. Opa, siz ayollarni oldiga kiring. Hammayli tinch bo'linglar. Keldi-ketdiga qarab turinglar. Qara lekin. Hali hamma tarqagandan keyin gaplashamiz. Xo'p, aka, qochib ketganim yo'q. Men olmaganman deyapti. Bu yerda yangi mashina. Dadam pul bermasa, unda shuncha mashinaga pulni qayerdan topadi? Yo'q. Pulni aniq ukam olgan. Menimcha allaqachon ishlatib yuborgan. Pulni nima qilib bo'lmasin, olmasam bo'lmaydi.
Yaxshimisiz oyi? Ha. Bu ahvolda qanchalik yaxshi bo'lish kerak bo'lsa, shunchalik yaxshiman. O'zingizni siqib, yig'lab siqtab nima qilasiz? Taqdir ekan. Oyi, siz yoningizga bir masalada gaplashgani keldim. Ha, nima ekan? Balki xafa bo'lib qolarsiz. O'ylayverib, lekin o'zim siqilib ketyapman. Yaxshi, nima bo'lsa ham aytay deb keldim. Bemalol so'rayver, bolam. Akam necha kundan beri dadamga bergan pullari haqida gapiraveradi. Lekin dadam bu haqida hech ham bir og'iz ochmagandilar. Men umuman tushunmay qolyapman-da. Shunga balki sizga ham xabaringiz bordir deb keldim. Endi juda ham katta pulda mabodo sizga berib qo'ymaganlarmi? Mendan qayta-qayta so'rayotibdi akam. Eshitdim. Hammasini azizdan eshitdim. Dadang mendan sira ham sir yashirmaganlar. Ammo meni ham xabarim yo'q. Mana bu pul haqida umuman eshitmaganman. Unda qayerda bo'lishi mumkin? Aken so'rayotgan pul juda ham katta pul. Menimcha dadang sir yashirmagan bo'lardilar. Hammasini aytgan bo'lardilar. Men ham shu haqida o'ylayapman-da, akam. Aldayapti-da oyi. Balkim aldamayotgandir. Ha. Endi meni yolg'onchi tuhmatchiga chiqarmoqchimisan? Ey, dadamga 20 ming dollar berib qo'yganman. Mana shu pulni yig'ib turing, men uy joy olaman deb qo'yganman. Bilasan uka, mana shu uy joyni senga tashlab chiqib ketganman. O'zim ijarada yashayapman. Endi pul yo'q deyishingga olamanmi? Oyi, ayting o'g'lingizga. Pulimni bersin. Men olganim yo'q. Qayoqqa borsiz boring. Nima? Bo'lmasam dadam kafallarga solib olib ketibdilar deb o'sha pulni, ha? O'g'lim, bu nima deganing axir? Olmadim deyapti-ku. Qisqasi uka, 20 ming dollarni joyiga qo'yasan. Bo'lmasam seni sudga beraman. Nimalar deyapsan, o'g'lim? Axir jigaring-ku. Menga bermaganlar dadam. Oyi, meni qiziqtirmaydi. Topadi pulni. Uka, senga 2 kun muhlat. 2 kun ichida 20 ming dollar qo'limda bo'lmasa, men sen bilan boshqacha gaplashaman. Bilganingizni qiling. Ko'ryapsizmi mana buning ahvolini? Dadam o'rniga borib, mana shu o'lib ketsa yaxshi edi. Naqa dema, bolam, naqa dema. Bo'ldi, yig'lavermang. Yossa yossin, nima qila oladi? Olgan bo'lsam ham bermasdim men bunaqa odamga. Boru. O'lib ketgani yaxshiroq. Sen uni olmagansan, bilaman, bolam. Sen uni olmagansan, ismi senga ishonaman, bolam. Oyi, olgan bo'lganimda ham bunchalik alam qilmasdi. Nahotki o'z jigariga ishonmasa. Ayting. Men senga ishonaman, bolam. Men ishonaman. Bo'ldi, siqilavermang. Men o'zim gaplashib olaman. Xohlagan joyga borsam, qo'lida nima ham kelardi. Erkak kishi ham shunaqa bo'ladimi? Ha, bu ukalarim bekorga pulni orqasidan janjal qilmayapti. Yo, rostdan o'sha aytgan pullari bormikan? Agar bor bo'lsa ham chiqish kerak edi-ku.
Dadam, menga ham aytmaganlar. Rostanam, o'zi bilan olib ketmaydi-yu. Men u pulni qidirib ko'rishim kerak. Balki onam xonalardamikan? Topaman. 20 ming dollar, ha? Kichkina pul emas. Balkim onam bilan ham eslardan chiqqandir. Yosh katta ayol. Topsam, albatta o'zimga ishlataman. Latofatxon, eshitdingizmi kecha janazada bo'lgan janjalni? Bolalar shunaqangi urush qilishdiki, to'polon bo'lib ketdi. Voy, shunaqa farzandlar ham bo'larkanda. Uni buni qo'ying. Domla, otanglarni qarzi bo'lsa birorta oladigan odam bormi desa, farzandlar hech narsa demapti. Bunaqa farzandlarni boridan yo'g'i yaxshi. Qo'shnijon, qarang-a. Gulsarapa farzandlarini shu niyatda katta qilganmidi? Bechora, yomon bo'pti. Qo'shni, nimasini aytasiz? Voy, hech bo'lmasa janazani o'tkazgandan keyin bu janjalni qilishmaydimi? Shuni ayting. Qo'shnijon, yaxshi farzand to'rga tortadi, yomon farzand go'rga tortadi deb bekorga aytishmasa ekanda. Ha, nimasini aytasiz qo'shni? Qo'shnijon, qo'ying. G'aybat qilib, bularni gunohini bo'ynimizga olmaylik. To'g'ri aytasiz. O'zingizda nima yangiliklar? Keliningiz tuzalib ketdimi? Ha, rahmat. Yaxshi, ancha yaxshi. Ha, yaxshi. Ha, demak, ko'ziyam yorib qoladi. Shuni bugun so'rang, bugun so'ramasangiz shundoq qolib ketadi. Siz ko'chadan pulni sipirib olmagansiz-ku axir. So'rayman, so'rayman. Sal sabr qilib turgin, ukam kelsin, gaplashaman o'shanda. Endi uka. Mana o'zimiz yolg'iz qoldik. Hamma ketdi. Endi bafurja gaplashib olsak. Pul qayerda? Aka, qanaqa pul haqida gapiryapsiz? Men hech qanaqa pulni bilmayman. Dadam menga hech qanaqa pul haqida gapirmaganlar. Ey. Bu cho'pchiginichi menga emas. Borib xotiningga aytasan, xo'pmi? Dadam senga gapirmagan bo'lsa, demak, ishlatib yuborgan. Shunda ham kimga? Senga, seni oilangga. Menga qara uka. Qaro odam o'ziga nima ham olardi? Menga qarang. Bu nima deganingiz? Meni pulim o'zimga yetadi. Men dadamdan 1-2 so'm pul olganimni ko'rmadingiz yo eshitdingiz? Menga qara. Qo'lingdagi telefoningni ham dadam olib bergan-ku. Keyin o'qishini kontraktini ham dadam to'laganlar. Xo'p, nima qilish kerak? Nima demoqchisiz? Siz nima meni qo'limga pul beraolmadingiz? Nima qilsang qil. Lekin meni pullarimni joyiga qo'yib qo'ygin. Menga dadam pul berayotganlarida akangni pulidan ishlatyapman. Pul topib joyiga qo'yib qo'ysan demaganlar. Uka. Boshimni ko'p og'ritmagin. Oyim bilmasalar, sen bilmasang, xotining bilmasa, unda kim biladi? Bu uyda kim yashayapti? Senmi? Sen topasan. Yeri tagidan bo'lsa ham topasan. Agar dadam olgan bo'lsalar, dadam o'ldilar, o'chdilar. Pul silada qolgan. Uni hammasi ochiq oydin ma'lum bo'lib turibdi-ku. Pulni qaytara qoling. Olgan bo'lsangiz,
Biz ham halol mehnat bilan topgan pulimiz. Akangizni ham, bizni ham qiynamang. Ham meni qo'limga akangni puli deb bermagan bo'lsalar, men u pulni ko'rmagan bo'lsam. Aho. 1-2-3 ming dollar xarajat qilgandirlar menga. Endi siz aytayotgan pulni xarajat qilmaganlar-ku. Ey uka, oyimdan so'rang. Bu 2-3 ming dollar emas, 20 ming dollar naqd turibdi. O'sha pul qani? Oyimdan so'rang. Surishtirsinlar, qarindosh urug'lar yoki u bukim uy olganda, mashina olganda tarqatib yuborgandirlar. Surishtirish kerak-da, nimaga bittada menga yopishib oldingiz? Biror marta sizdan pul olib bermagan joyim bormi yoki yordam so'rovmidim? Meni boshimga qotirmanglar. Meni bo'ynimga qo'ymang, iltimos. Men bilmayman. Mana. Ayt, ayt deding. Bo'yniga olmayapti-ku. Balki rostdan pul ulada master balki. Kimda unda, kimda? Xabari yo'qdir. Dadamga hammasini berganman. Ular qayerga qo'yadi bo'lmasa? Onam bilmasa, bu bilmasa, kim biladi? Xo'p, asabiylashavermang. Topamiz shu pulni. Menga qara uka. Yaxshilikcha shu pulni berginda men ham hadeb uyinga kelavermay, xo'pmi? Menda pul yo'q bo'lsa, hozir sizga qayerdan topib beraman? Ukam, o'zi u pulni berganingizda birorta guvoh bo'lganmi, ko'rganmi o'zi? Bormi o'zi u pulni tagi o'zi? Dadam menga bir marta bo'lsa ham aytmaganlar. Akangni olib qo'ygan pulim bor edi. Ishlatganman u bu narsaga berib qo'yasizlar demaganlar ham. Endi bo'lsa ham mayli deb berib yubordim mayli siz uchun. Kam. Endi munchalik emasda janazadan beri 700 odammi? Ey. Mana shu pullichi. Sipirib topgan emasman, tushundingmi? Qayerdan bilaman aldayotgandir siz balkim. Hali men aldayapmanmi? A? Men aldayapmanmi? Pulni topib berasam bo'lmasam yo'q. Ketmayman shu uydan. Nega meni tashlab ketdingiz? Meni ham o'zingiz bilan olib keting. Sizsiz bu hayotni qizig'i qolmadi. O'g'illaringiz bir kunda o'zgardi qoldi. Bir kunda 10 yilga tatugulik alam tashlab ketdingiz. Endi sizsiz, nima qilaman dadasi? Hech qanaqa pul mul yo'q. Pul yo'q? Pul yo'q? Menga qara. Mana shu katta xonadonda mazza qilib yashayapsan. Men bo'lsam, naryoqda ijarada yashayapman. Mana shu xonadonni sotasan-da, meni pulimni chiqarib berasan. Topasan. Men sizga chiqib keting demaganman. Xohlasangiz ko'chib mana shu yerga kelib yashang. Oy, menga qara. Topasan, tushundingmi? Topasan. Topmaguningcha qo'ymayman, tushundingmi? Top pulni. Zafar aziz. Nima qilyapsizlar, axir? Otalaringizni qabri sovimasdan meros talashyapsizlarmi? Qachon bunchalik beshafqat, qahri qattiq bo'lib qoldinglar? Qachon bunchalik o'zgarib qoldinglar? Qachon? Oyi, men dadamni pullariga sherik bo'lmoqchi emasman. Men dadamga berib qo'ygan pulimni so'rab kelyapman. Tushunyapsizmi? Pulimni bersin, ketaman. Axir biz bir insonni yo'qotdik. Sizlar bo'lsa pul talashyapsizlar. Pul deyapsizlar. Oyi. Qisqasi, men shu hafta kelaman. Agar pulni topib bermasang, mana shu uy joyni
yoqib tashlayman. Pul topish zo'r yo'lini o'rganibsiz. Ey, yalor ming oyi, aldayapti. Opaga ham qiyin bo'ldi. Eridan keyin rosa qiynaldi. Bolalari uni ustiga janjal qilib, qiynab yuborishdi-da. Men ham shuni o'ylayapman-da. Bolalari tamom qildi Gulsarapani. Ha, aniq adoyi tamom qildi. Aniq kasal qilishdi. Mana, bo'rini yog'lasang, qulog'i ko'rinadi. Assalomu alaykum. Ha, Azizbek. Qaysi shamol uchirdi bizni tomonlarga? Pulni shamoli bo'lsa kerak-da. Hoy, nahoy. Ey, menga qaranglar. Sizlarni boshqa ishlar yo'qmi? Umuman aralashmanglar. Shu o'tirib olib o'tganni o'rog'ini, ketganni ketmonni olib o'tirasizlar. Ha, undan ko'ra uylarga chiqib, nevaralarga qarab o'tirsanglar bo'lmaydimi? Bizani oilamizga umuman aralashmanglar. Ey, sendaqa farzandni boridan yo'g'i yaxshi, qo'y. Ha. Sen ham farzand bo'ldingmi oqibatsiz? Ey, oqibatsiz ekan bular. Ha, kelin, yo'l bo'lsin. Qo'lingizdagi nima? Bu dadajonni narsalari. Baribir eski tuski bo'lib ketgan. Tashlab yuborib qo'ya qolay. Uyizda ham joy egalab turibdi bekorga. Axir bular xotira-ku. Bularni har biri rahmatli dadajoningizni eslatib turadi. Voy. Oyi, qo'ying bunaqa gaplarni. Eski tuski narsa. A nimasi xotira bo'lishi mumkin? Nimasi xotira? Menga mana buni bering. Ay, mana. Ola qoling. Qolganini. Ko'nglingiz bo'lmayotgan bo'lsa, qo'ni qo'shnilarga tarqatib yuboraman. Balki o'g'illarim kiyar. Qaysi o'g'lingiz kiyadi? Bo'ldi oyijon. O'zim bir yo'lni topaman. Qizim, to'xtang. Qayting. Qo'ying, mana sumkani. Qo'ying, meni xonamga olib kirib qo'ying. Nima qilish kerak bo'lsa o'zim bilaman. Uyingiz to'la bunaqa narsalarga. Qizim, siz meni aytganimni qiling. Iltimos. Xo'p. O'zingiz bilasiz. Uka bezovta qilmadimmi? Keling, aka, keling. Uka nima bo'lsa ham dadang yaxshi inson edilar. Men u kishini juda ham yaxshi hurmat qilardim. Endi bandachilik ekan. Joylari jannatdan bo'lsin. Allohning irodasi ekan. Uyda eng katta o'g'il sensan. Ukalaringa, oilangga, bu yoqqa o'zing bosh bo'lgin. Xo'p, aka. Uka, shu desang, dadangni mendan qarzi bor edi. Hop. Men nima qilay shunga? A? Nima qilay? Men sizga pul topib berishim kerakmi? Ukam uyi. Bu esa mani uyim. Otam ukam bilan yashagan. Boring-da, ukamdan so'rang. O'zichi, hammalar mana shu yerimga keldinglar, pul deb so'rashinglar. Xullas, aka, boshqa ishingiz bo'lmasa, boring, boshimni qotirmang, boring. Boring, boring. Boring. Essiz, essiz. Men faqat puldan voz kechganimni aytgani kelgandim. Afsus, afsus. Jonimga tegib ketdi. Hammasi otamni qarzini so'rab keladi.
Nima? Men ularni kafilligini olganmanmi? Yaxshiyam. Men bo'ynimga olmagan ekanman. Dadamni qarzlarini. Kelin. Labay oyjon. O'zingizga ma'lum. Mana shu Zafarjon bilan Azizjon o'rtasidagi janjal tugamayapti. Mabodo siz xabaringiz bo'lsa, o'g'lim bilan gaplashib ko'ring. Dadasi o'g'limga rostdan ham pul bermaganmikinlar? Oyjon, agar bergan bo'lsalar men ham bilardim-ku. Hamayli, shundayam siz o'g'limdan so'rab ko'rsangiz bo'lardi-da. Zora shu pul topilsa-yu, aka-ukalarni o'rtasida munosabat tiklansa. Xo'p, oyijon, siz nima desiz shu? Mayli, rahmat qizim. Ish qilib, shu pul tezroq topilsin-da. Janozadan buyon halovatimiz buzildi. Oy. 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 Nima bor ekan uning ichida? Hech narsa yo'q ekan-ku. Oy, oy, oy. 20 ming dollar, a? Voy, voy, voy. Qayerda bo'lishi mumkin? Oy. Bu yerda yo'q. Oy. Pul qayerda bo'lishi mumkin? Akam olgan bo'lsalar, qayerga ketdir tashab ketardi. Qayerda bo'lishi mumkin? Voy, amma. Voy. Mana shkaflaringiz yopilmay qolgan ekan, yopib qo'ymoqchi bo'lib turdim. Yomon yopilyapti. Shunga shuncha vora bo'ldingizmi? Voy, tiqilib qolayotgan ekan, itardim-da, bolam. Voy, amma. Nima qilyapsiz? Voy, mana anaqa shkaf teshigi yopilmay qolgan ekan. Shuni nima naqa qilib hozir nimadir qidirayotdingiz-ku? Yo. Hech narsa qidirganim yo'q. Mana bu yopilmagan uchun to'g'lab qo'yatdim, bolam. Mayli, chiqa qoling. Oyim sizni kutyaptilar. Ha. Hozir. Oy, mayli, chiqaman hozir. Oyjon. Ha, o'g'lim. Shu dadamga ayting. Amakimdan pulni so'rayvermasinlar. Balki rostdan ham olmagandirlar. O'g'lim, sen tushunmagan narsalaringga aralashmagin. Men tushunmasam ham bitta narsani bilamanki, hozir o'sha pulni deb aka-ukalar urushyapti. Voy o'zimni o'g'lim. Aka-ukalar urushmayapti. Shunchaki dadang o'z haqqini talab qilyapti, o'g'lim. Bilasizmi, oyijon, endi haqqini bunchalik so'ramaydi-ku. Agar men dadamni o'rnilarida bo'lganimda, o'sha puldan kechvorgan bo'lardim. Bilaman, dadam bu pulni dadamga berganlar, shuncha amakimni qiynash shart emas. O'g'lim, qo'y. Sen kattalarni ishiga aralashmagin. Biz o'sha pulni olsak, keyin mana bunday ijarada yashamasdan o'zimizni uyimiz bo'ladi. Borib o'z uyimizda bemalol yashaymiz.
Sen ham yaxshi-yaxshi kiyimlar kiyasan. Undan keyin dadang yaxshi mashina olar. Xo'p, oyi, xo'p. Bor, darslaring borib qila qol, o'g'lim. Xo'p. Zumrasha, hamma narsaga aqli yetadi. Hozirgi bolalar aqli bilan tug'ilyaptimi? Toba. Hormin. Ha, opa. Yaxshi. Salomat bo'ling. Yaxshi. Opajon, menga qarash varasizmi? Ha, bo'lmasamchi. Qarash varaman, albatta. Ha. Faqat bir gap aytgani keluvdim sizga. Xo'p. Bemalol. Endi bilasiz, men akangiz bilan, peshona terimiz bilan bu pullarni yiqqanmiz. Az jonga ham aytsiz, tushuntirsiz. O'sha pulni tezroq qaytarsinlar. Opa. Men tushunmayapman. Rostdan hech qanaqa pulni bilmaymiz. Qo'ying singlim. Qana qilib bilmaysiz? Unaqa aktrisalik qilmay menga. Bu pulni akajoningiz dadajonga berganlarini bilaman. Endi dadajon o'tib ketdilar. Lekin pul sizlarda qolmasa, havoga uchib ketmaydi-yu. Biz u pulni halol mehnat qilib, uy joy olamiz deb yiqqanmiz. Mana hozir kunda ijarada o'tiribmiz. Bizga ham oson tutmang. Siz az jonga ayting. Pulni tezroq qaytarsin. Bekorga aka-ukalarning o'rtasiga sovuqchilik tushmasin. Opa. Tuhmat qilish yaxshi emas, opa. Siz u pulni berganingizni biz bilmaymiz, opajon. Dadajon bizga aytmaganlar. Oyjondan so'rab ko'ring. Men hammadan so'radim. Lekin hamma pulni ko'rmadim, deyapti. Men bilmayman. Qayerdan bo'lsa ham pulni topinglar. Bizni militsiyaga xabar berishga majbur qilmanglar. Mahalla kuyini oldida o'zingizlar sharmanda bo'lib qolasizlar. Mayli. Ishingizni davom ettiravering. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? O'zing yaxshi keldingmi? Ha, rahmat. O'qishlaring qalay, yaxshimi? Ha, yaxshi, rahmat. Nima gap? O'zingiz yaxshimisiz? Ha, o'tiribman. Endi o'g'lim, bilasan, shu desang, men tog'ayningkiga o'tib kelishim kerak. Nega tinchlikmi, oyi? Tog'ang biz Rossiyada bo'lganligimizda olamdan o'tib qolibdilar. Yo'q, ey. Ha. Bizga nega bir og'iz aytishmadi? Endi biz chetda bo'lganmiz. Senga aytish xayollarga ham kelmagan. Bunda xafa bo'lishimiz kerak emas. Esingdami? Senga mashina olib beraman deb so'z berib qo'ygandim. Ha, esimda, oyi. Shunga deb pul yig'ib qo'ygan joyim bor edi. Endi o'g'lim, xafa bo'lmaysan. U pulni endi borib, kenayimga olib borib berishim kerak. Nega, oyi? Axir men hozir mashinada yurmasam bo'lmaydi. O'zingiz ham juda yaxshi bilasiz-ku buni. Nima deganingiz bu? O'qishga hamma o'rtoqlari mashinada boradi. Nima endi? Avtobusda yoki taksida boramanmi o'qishga? Yoki metroda yurishim kerakmi? O'g'lim, meni eshit. Esingda bo'lsa, sening og'ir kasal bo'lib qolgandi. Ha, esimda. O'shanda qayerdan pul topishni bilmay rosa qiynalgandim. O'sha paytda akam rahmatli bor butlarni yig'ib menga bergandilar. Ha, oyi.
Endi shuning uchun shu pulni olib borib bermasam bo'lmaydi, o'g'lim. Balki akam ubu kimdan qarz olib bergandir bizga. Bunisini bilmayman-da. Men buni bilmagandim. Mayli, unda siz pulni olib borib bering. Men kerak bo'lsa ham haydarman mashinani. Hozircha bir avtobusda yoki metroda borib kelib turaman. Shunaqa qilgin bolam. Rahmat senga ham. Xo'p, bayjon. Mayli, yaxshi o'tiring, oya. Mayli, xo'p, yaxshi bor, bolam. Endi kenayim ham rosa qiynalib qolgandir. Bugun borib harakatimni qilay. Pul berib kelay. Hademay yana Rossiyaga qaytib ketishimizga to'g'ri keladi. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, yaxshimisiz? Mumkinmi? Ha, kiring. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Siz Zafarjonning ayollari bo'lsiz kerak. Ha, ha. Ayollariman. Men ketishimdan oldin Zafar hali uylanmagandi. Ha. Men Zafarning ammalari bo'laman. Oy, keling, kiring unda. Ha. Choy qilamiz. Uyda kim bor? Oyjoningiz uydami-la? Ha, ha, uydala. Chaqirib yuboring. Ha, hozir kiring. Keling, o'tirib turing. Xo'p. Hozir oyjonni chaqiraman. Voy, assalomu alaykum opa. Va alaykum assalom. Keldingizmi sinim? Tuzoqmisiz? Rahmat, rahmat. Yaxshimi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi keldinglarmi? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Mana akasi ham berib qo'ydik. Ha, opa. Bandalik ekan endi. Ichishim bilan kelyapman. Opa, akam juda yaxshi inson edilar. Bizga ham ko'p yaxshiliklar qilganlar. Ko'p yordamlari tekkan. Nima sababni aytasiz? Bizam o'zimiz bilan o'zimiz ovora bo'lib sizlarga ham xabar bera olmadik. Men ham xijolatdaman, opa. Akamni so'nggi manziliga ham kuzata olmadim. Bilaman, singlim. Opa. Mana bu pullarni oling. Voy, qo'ying. Nima bu? Opa. Akam vafot etishlardan 6 oy oldin meni qizim og'ir kasal bo'lib qoluvdi. Shunda pul so'rab turuvdim. Tez orada qaytaraman deb. Lekin mana akam ham o'tib ketdilar. Shunga mana shu pullarni ozgina kech bo'lsa ham olib keldim. Bo'ynimda qarz bo'lib qolmasin deb. Voy. Balki akam ham menga yaxshilik qilaman deb kimdandir qarz olgandirlar. Bo'ynlarda qarz bo'lib qolmasin. Shuni olib qo'ying. Bu pullar sizdamidi? Ha. Bu pullar omonat, opa. Shu pulni deb jigarlar chiqqamish bo'lishdi. Sal qolsa yuz ko'rmas bo'lib ketishardi. Yig'lamang, opa. Men ham endi bora qolay. Bitta duo qiling. O'tiring, borarsiz. Endi hozirgina keldingiz-ku. Ovqat tayyor edi. Hay, kelin. Ovqatingizni olib keling. Yo'q, yo'q. Qo'ying, shart emas. Bilasiz-u, xo'jayinimni ishlari bitgandan keyin biz ham tezroq ketishimiz kerak. 1-2 kunlarda qaytib ketamiz. Uzoq yo'l bo'lsa. Mayli, opa. Yaxshi qoling.
Xafa bo'lmang. Mayli, o'zingizni ehtiyot qiling, xo'p? Yaxshi yetib boringlar. Xo'p, rahmat. Shupul jigarlarni oqibatidan ustunmidi? Yaxshi ya. Insofli, diyonatli singillari bor. Agar opki bermaganda nima bo'lardi ya? Bolam, shu ukenga bekor tuhmat qilyapsan-da. Keraymidi shu gaplar? Shuncha janjal qilding pul orqasidan. Oye, shu gapni gapirish uchun meni ishdan qoldirib chaqirib oldingizmi, a? Yo, bolam. Mana buni olib qo'ygin, bolam. Oye, pul o'zingizda ekan-u? Shuni biroz aytib qo'ysangiz bo'lardi-ku. Nimaga indamasdan yuribsiz? Yo'q, bu pul menda emas edi. Kim dedi o'lmasa? Dadang judayam mehr oqibatli odam edilar-da. Mana shu pulni yordam sifatida ammangga bergan ekanlar. Ammang berib ketdi. Shu pul sal qoldi-ya. Sizlarni oranglarni buzib yuborishiga, bolam. Oyi. Ke, bolam. Mashinani sotishga xaridor topdim. Aziz uka. Meni kechir. Senga bilmasdan tuhmat qilman. Nima bo'lyapti, tushunmadim. Nimaga tuhmat qildim deyapsiz? Haligi mana bu pullar ammamizda ekan. Dadam rahmatli ammamga berib turgan ekanlar. Bilmasdan senga tuhmat qilib qo'ydim, uka. Meni kechir. Mayli aka, bo'lar ish bo'ldi. Muhimi hammasi yaxshilik bilan tugadi-yu. Ha. Bolajonlarim, sizlar mehr oqibatli bo'lsanglar, dadaylarning ham ruhlari shod bo'lardi. Ko'ryapsizmi? Qanchalik mehribon inson bo'lganlar dadangiz. Sizlar ham shunday mehribon, oqko'ngil inson bo'linglar. Bir-biringizga oqibatli bo'linglar, bolam. Xo'p, oyi, xo'p. Xo'p.